Savolimiz bor. Agar to'g'ri topsangiz, homiylarimiz tomonidan ajoyib sovg'alarimiz bor. Ro'zai Ramazon oyida qaysi hayvon ro'za tutadi? Ajoyib Qaysi bo'lgan. hayvon, qizlar? A, B variantlar bor. Yo'q. Kit. Ha? Kit. Qanday bildingiz? Da. Mashalloh, tabarakalloh. Siz ko'rgansiz shekilli bu videoda. Yo'q. Ama Bilmasdim. to'g'ri topdingiz. Mana bu podarkalarimiz homiyimiz tomonidan sizga. Tanish Tayyormisiz? Yo'q, qaysi birini olishimni bilmayman. O'yinimiz shartlari bilan tanishmisiz? Qurt muncha katta bular, hali videoda kichkina ko'rinardi-yu. Qarang, men sizga tushuntirib o'taman. Bu ikkilosi ikki xil qurut. Hop. 150 gramm, 100 gramm. 100 grammligi 1 minutda 100 dollarligi, 1,5 minutda 200 dollarligi. Men sizga bekotidan kelgani uchun buni 1,5 minut, buni 2,5 minut berdim. Ya'ni og'a suvli joyda yurmaydi, quruq joyda yuradi. Endi og'a u suvli joyda yuraveradi. Agar 100 dollar yutadigan bo'lsak, obunachilarimizga hadya qilib yuboramiz. Ha? O'sha obunachingizni aniqlaysiz. Mana o'sha aniqlagan obunachingizga 100 dollar beradi. Qanday aniqlaysiz obunachi? Primoda ham nima qilamiz? Primoda. Boshlaymiz. Tayyormisiz? 1, 2, 3, vaqt ketdi. Agar o'yinda akani hayotini saqlab qolamiz, suv beramiz. Bu 100 ming so'm yutib oladi. Vaqt hali yarim minutingiz bor. Ammo zo'r. Pul topdi, gap yo'q. Ishtirok uchun rahmat, lekin ko'pchilikdan zo'r yedingiz, haqiqatdan yaxshi yedingiz. Siz bir maza qilaman dada.